Kurtuluş yoluna suday kalktı bizning kanımız. Sen için ey yurtimiz olsun fedadır canımız. Kan için hem can verir hazır kurtulmadan senin. Kurtuluşta kalbimizde var idi imanımız. Atalarının kenleri öçmeydi o tarih bitirdi. Nesli hâli çenge var göz olun evladımız. Çıktı can hem aktı kan oldu yavrum yal aman. Yaşasın düşünmesin güzel istikbalimiz. Yaşasın yaşasın parlansın istikbalimiz. Assalamu alaikum, hürmetli qarindoshlar. Jasorat Munurga hoş geldinglar. Mushu yaqindan bizning tarix balda ustozimiz Varis Chaqan muallim bilan bo'lgan 5 qismliq suhbatimiz bizning bu kanalda ko'rsatilgandan keyin qarindoshlarimiz orasida nihoyatda qizg'in inkoslar bo'ldi. Ham nima deymiz, tarix o'rganishga, o'zimizni tanishga bo'lgan bir xil qizg'inlik qo'zg'aldi deya olamiz. Bu vaqtda ba'zi qarindoshlarimizning gapi bo'yicha aytganda xudo necha vaqtdan izlab topamayotgan bir angushtirimizni topgandek bo'ldik. Ya'ni Varis muallimga o'xshash 30 necha yilini shu bizning tariximizni tadqiq qilish bilan cheklanib qolmay, shu Anadoluya tuprog'idan tortib bizning vatangacha bo'lgan butun shu Turkiston tuproqlaridagi qarindoshlarimizga Türk tarixi, Uyg'ur tarixi va butun shu jo'rafiya doiramizning tarixi to'g'risida xalqimizga dars berib kelayotgan shundoq bir ustozimiz bilan tanishib fursatiga ham uning og'zidan o'zimizning chin tarixini o'rganish fursatiga erishganimizdan nihoyat xursand bo'lamiz. Ko'rib turganinglardek, bu ustozimizni bizlar emas, shu O'rta Osiyo, hozir O'rta Osiyo deyish xato, Turkiston deb o'zgartirildi. Butun Turkiston jo'grafiyasidagi tarix qiziqadigan insonlar ziyorat qilib kelyotdi. Mana hozir men ekranda ko'rayotganinglar shu O'zbekistondagi bir televiziya stansiyasiniki yaqinda bu ustozimizni ziyorat qilib ishlagan bir programmamizga qiziqsanglar, to'g'ri kirib izlasanglar, Varis Chaqan o'tganda programmada ko'rsatgandek Varis Chaqan deb yozsanglar Google'da bu videolarni topa olasizlar. Lozim bo'lsa, men bugungi shu programmamizning ostiga shu ulanishlarni ulab qo'yaman. Ya'ni demoqchimanki, aramızda bu anglishlarning qadrini bilaylik. Agar haqiqiy tarix o'rganmoqchi bo'lsangiz, shu kasb ahlininki ustozimizning og'zidan o'rgansangiz, haqiqiy chin tariximizni o'rgangan bo'lasiz. Bugunmi sharaf bilan yana Varis muallimni ekranga taklif qildik, chunki bizning savollarimiz nihoyat ko'p. Nihoyat bir qismini so'rab tugatgan bo'ldik. Assalomu alaykum. Hürmetli Varis muallim, salomat yaxshi. Va alaykum assalom, Jasorat yaxshi. O'zingizmi yaxshi turdinglarmi? Yaxshi, Allohga shukr. Men programmaning 5 yili deganimdeklar aslida bir shu tarixda bir qarab qo'ysak bir istim. Siz bilan bo'lgan shu 5 qismliq suhbatdan keyin jiq narsalarni o'rganib olgan bo'ldim. Shu banda bizniki qarindoshlarimiz bilan birga buni tam o'rganish fursatiga ega bo'lgan bo'ldik. Hozirgacha bo'lgan 5 qismliq programmada nihoyat osondagi bir savollarimizga javob oldik. Ham siz
ders işleri ve başka tədqiqat işleri bilen aldıraş boğaçqa daim avarqal bolmaydı ki, qaçan vaxtınız çıqqanda yani sizni avarqıp meňişqe tirişimiz, çünki bizning suallarımız nayet köp. Hem muşu siz bilen bolgan sual cevaplarını inşallah sel turup YouTube'da köstüp koyma. Mening sahifamda bir ayrım sahifa içip tariximizga nazar degan temada şu yerga çoğlap qo'yib qo'yma. İşi nimaki bizning vatandaşlarımız bundan haqiqiy naf ola oladi. Hem tarix qiziqadigan qarindoshlarimiz shu yerga kirib, Varis muallimning og'zidan bizning chin tariximiz to'g'risida o'zlari so'ragan savollarga javob topa oladi deb qarayman. Aldı bilen siz şu 5 qismli program işlegandan keyin jiq inkaslar bo'ldi. Nihoyat ko'p odam bu odam nima odam bu? Bu o'tganda programning başida bir tanishtirgan bo'ldingiz, ammo bizning hozirgacha tanib kelamidik bu akamizni, Mustafa Güçtürümüz vaka, ustozimiz vaka aramızda. Yana birisi o'zining deyishicha bu burun vatanda avtomobillik bir organda ishlagan bir akamizga bu. Şu bir so'alni so'rashni unutib qoldingiz. Ya'ni bu akamiz vatanda shunda obdan xizmati bor turib, nemishqa Turkiyaga bilim og'ili chiqib qolibdi va chet elda qolib qolibdi. Bu yoqda siz boshqa savollarni so'rashdan burun bu ustozimizdan bir so'rab baqsangiz, bu savol ne deganda, shu sizni oldi bilan bu savolni so'ray, javob bergan bo'lsangiz. Rahmet. Men o'tganda bu qisqacha o'zimni tanishtirgan. Men şu tarix bölümünü tüketkendan keyin Abdunum rayonluq dini işler idaresiga taqsim qilingan. Ondan keyin bir 4,5 yillik xizmat qilgan. Meningki xizmat qatnashgandan keyin Abdunum rayon darajilik o'rin bo'lgandiki vatanimizning har qaysi joylariga berib tekshirish, xizmat tekshirish, shu yerdagi xalqning ahvolini egallash, şunun qarab milliy ve dini siyasetlerini şunun qarab belgilash deydigan anda bir nimalar bo'ldigan. Şu jarayonda bu xalqninki ahvolini haqiqiy o'z ko'zim bilan ko'rish fursati bo'ldi. Alaqi qonunlarda millatlar barobar, dini erkinligi bor degan bilan amaliyotda tövende onun o'xshamaydigan nihoyatda alaqi xalqimizningki dini e'tiqodiga, milliy urf-odatiga hurmat qilmay ashlarni bosadigan yoki ularni ko'zga ilmaymish xohlagancha bo'zaq qildigan ahvollarni ko'proq uchirdim. Shunday ahvollarga. Shuning bilan biz ham bu ahvollarni tafsili doklad qildik hamda hukumatga. Shunday ahvollar bor. Bu masalalarni darhol bartaraf qilish kerak. Bo'lmasa bu milliy masala, milliy ziddiyat keskinlashadi. Uyg'ur avtonom rayoni bo'lgandiki, bu ashning territoriyalik avtonomiya qonuni bor. Men qarab bu ishni adil bir taraf qilish kerak degan takliflarni o'tirib qo'yib turdim. Lekin amaliyotda sahada yana bu ijro qilinmadi-ku. Ijro qilinmagandan keyin hamda u haqning davomli ahzarini ko'rish meni haqiqatan nima ichimni og'ritdi. Ya o'zim ya bir o masalani hal qilolmagan. Şunun bilan shunda bir tangsizlikni, adolatsizlikni shu ishlash jarayonida ko'rgan. Bu bir. Yana birisi shu planliq tug'ut siyosati degan siyosatni boshlagandan keyin bizning xalqimiz nurg'un shu tug'ay deb qolgan bolalarni nima ayollarni opirib zo'rlab shu majburiy ashlarning bal tushirib nurg'un bolalarimiz shu qo'saqda o'lib ketib, nurg'un analarımızmı şunu ölüp ketdi-de. Anadan keyin bu bir eg'ir bir insoniy fojiada hamda bu. Shuning bilan bu ishlarni nurg'un qatim biz kuzatib, hech bo'lmaganda tug'ay deb qolgan ayollarni ruxsat qilsa, bularni undaq majburiy bola tushirib etish bundaq eg'ir ish qilmasa bu bir jinoyat bo'ldi degan taklifni berdik. Bersak onu beknim qilmadi. Ammo tuvanda nihoyat bir xil millatimizni ezadigan, xo'rlaydigan, nihoyat Xitoyda tuzuk o'qimagan odamlarni shu askarlikka akilib, o'sha askarlikdan
tügetkendan keyin aşu naib azalarga aşu başlık kılıp biritikende bularni. Bularda elik merhamet degan narsa yo'qken, insonlik degan narsa yo'qken, bularga gap anglatish mumkin emaskanda, hamda bu Xitoy hukumatimi bularga bekelik mana ishning manda qilmanglar, manda qilsanglar bo'lmaydi demaydi-ki. Nemishqa desang, bularni amal va mushtuqroqlar nima qilsin, ash ichkiri ketmasin, mushada ash nima qilsin deb ashularni aynan ko'z yumadi ekanda, shuni qarab, bu qonun degan bu bir nimaning shu faqat shaklga chiqarib qo'ygan nima ekanda degan narsim bor. Menda bir shakllangan. Yana birisi, men 1990-yili 7-oyda xizmatga chiqdim. Shu avtonom rayonlik idora bevosita taqsim qilindim. Asosi qatlam ishlariga mas'uldik biz. Shu xizmatga chiqib, idoradami ba'zi nimalarni ko'rdimda, bir qism adolatsizlik, tengpungsizliklar, masalan, diniy ishlar idorasi degan bilan diniy ishlar idorasining shtatının %70%, 70%'den jiqraqi, yani şu Xitay kadrlarda hamda. Şunun bilan bularlik ba'zi bizning urf-odatimiz, diniy e'tiqodimiz to'g'risida tez ma'lumot sohibi emas insonlar. Şunun bilan bu xizmat qilish jarayonidami bir qism ziddiyatlar, to'qnashuvlar kelib chiqdi. Bu biri yana bir narsa, 92-yili mening inim bir kuni shu idorada o'tirsam tushdan keyin manga bek ta'sir qilgan narsalardan birisi bu. Bizning suhbatimizni cho'qim Xitoyning shpionlari anglamaydi emas, anglaydi jasorat. Ular adolat, haq, huquq deydi ya bek. Biz nayt adil muomala qilyapmiz deydi ya, men mush yashagan ahvolni mana mush butun dunyoga jakalayman. Inim shundoq og'zi buni qon keldida ishxonamga. Qo'rqib ketdim. Hamma yeri qon. Mushundoq shu keptida men qo'rqib ketdim. Nim bo'ldi? 1992-yili shu 12-oy atrofida. Voy nim bo'ldi desam, meni 10 Xitoy shu nimaga berib, shu 101-yo'lning avtobusininki oxirgi bekitiga olib parga bog'lab dedi-da bu. Voy nima deb urdi seni? Sen jidal qildingmi bekadan bekaga desam, yo'q. Men avtobusda manda nima qilsam bir Xitoy meni u yoqqa ishtiydi, bu yoqqa ishtiydi, shuna bilan nima ishtirsa deb manda mo'risini nima qilsam, shuadilam darhol shofirga debdi-da, asli bu navbat ketayotgan Xitoy shofir ekanda, bu 101-yo'lninki. Shuna bilan mashinada shu to'xta, bu ish spandashoning oldida bo'ldi dedi. Mashinani to'xtatma, ishni ochma deb baqiribdi-da, avtobusni hech kimni tushamay oxirgi bekatga olibdi. Shuning bilan u yerda bir necha Xitoy buni qo'ldan tutiblanma shu navbat nima qildigan shofirlar saqlaydigan ishxona bor-ku. Parga bog'lab buni toza uribdi-da bu bichora inimni. Ağzı burnuna qon qilib oxiri voy bu ulab qolmasin deb ashundoq jib urib, bu mening enim bir to'liq, biraz palvon undaq futbol taqimi deydi o maktabning. Hali kuchi va jini va birsida hamda. Shuning bilan toza urib bular qo'yibdi-da hamda bu aran kelibdi mening ishxonamga. Shuning bilan shunda yurkim yechib ketdi-da. Bu nima gap bu? Sen bilamsan ularni desam, ashada bilmayman dedi. Unda olsa dedim. Erta u vaqt kech bo'lib ketganda, ishdan shudaqa vaqtlab, erta atiganda biz sening maktabingga borayli, buni oldi bilan maktabga ma'lum qilayli dedik. Shuning bilan maktabga inimni u kuni oqshom uyda qo'ndirib, o'zimning uyda chiroyli uning yorillarini tengib, nimalarni berib, anadagi maktabninki nimasida shu nima deydi, bo'an deb qo'ydi Xitoycha o'zing bilsa. Maktablarning ayda bir ishxonalari bor-ku, shu ishxonaga kirib, inimni mushunda uribdi. Menga biz o'quvchisining o'quvchi bo'lgandagi menga igi chiqib, o'g'allini tepib, menga jazolab biringlar. Bu mushundami mutamlik bo'lamdi, bu nima qilgani bu deb ashada biz arz qildik, shikoyat qildik. Shikoyat qilgandan keyin u yerda anikin bo'ladi deb ular nim bo'ldi, soat qanchada bo'ldi, nada bo'ldi deb uni yozdi. Yozgandan keyin biz buni Lyudovan'da bir boshqarma bor.
aşı başkarmaga evet emas, aşı başkarmadan aşı tekşürep ananikin cevap berdi dedi. Diýenden kin kaçan çıkdy bunun jawabı desek bir 3-4 günden kin basaňly buldy biz meýadyn ätigiçe teýalap evet bir meýas Evet. diýçi. Şunu bilen 3-4 gün ötkenden kin aş Ludovanda berýärdi eken bu. Anikin aşağı badım men. Hem men üzemde tonuşdurdum. Men munda Abdunum raýlyk dini işler idaresi işleyme. Ama şu inimle şunda uruy tuttu. Aman mektepden nemesi keldim desem keldi dedi. Şu bir Uygur sakçıyke o Uygur. Bunda o bana bir karivitep. Anan deykim da o kelgen nimige karivitep. Ha ölmepdi o dedi o. Ölmegenge şükür kılınla. Bunda işler diyen cek dimem da. Şunda bir konuğum kepketi de. Öldürvesi bulamtı dedim. Öldürvesi bulamtı dedim. Aynen manıma %100 toğrama me yaşıgan näsicim ama halk alem ağlap kalsın. Buna öyle andın öldürvesi bulamtı desem o nini adamla ülep ajında nimi kılvatı da o bu dedi. Bizning özümüzden jotuda özümüzden vatanida hem de muşunda horlanamdık biz. Sizning vazipaňyz nime tepep şu cinayetçilik 101-nji ýolunyň Abduznyň ahyrky bitidi bopdy bu iş. Bir tekşürep şu jazaly saňly bolmamdy desem aşında diýdi garam. Şunun bilen şunda açyrym keldi de men yüzümizden jutuda muşunda mı harlanamdyk hamdy biz. Ölmegenge şükür kıl dawaty da mahkumsy dep açyrym keldi de. Açyrym kise näge berip äz kısan kıl diýdi. Şunun bilen cesaret o kadar hakep ketdi ki bu maňa. Ätügün meniň ballarym gymynda kıysa ya bizgim aş wagtlarda Hytaýla ýylyky bir xil Uygur yetim yesir ballaryny apyryp uýa-buýa ogul kılıp yançykçylyk kıldyryp Uygurlarny Hytaýlaga set göstüýdigan ogry bula diýdigan aýynda bir nimeni başlyp etken çö bula. Karşısam milli krizis tägemi egirlaşdyran tutuda men hem aşynda bir orunda turup özümniň beşiňe kelgen muş işne desem aşı cevabını anlagandan keyin men nemiş turmanda bu ýerde ya bu nime bilen etişip öleş gerek bu ýerde. Kana senin kanunyň, kana senin adaletin dedim. İdaradikilerge mi dedim. Desem hayya meýe ben fala bunda işlemdi dep aýda diýdi. Ätügün meniň başym kesim aýda demsizler. Bizning kana bexatarligimiz näde bizne? Biz Jejandan keldikmi, Honandan keldikmi biz nemiş bunda kılsızlar? Yüzümüzden yotutum hem de yaşayamamdık biz. Muşumu gapma bir kanun organındaki adam ölmegenge şükür kıl demde. Diýenden keyin bu iş men kattyk hakip gitip cesaret. Oldular. Yani bizim idari cemiyetlerge garaň. Halky bizden ali mektepni ýaxşy okup, en ýokary netijeler bilen puturup idari cemiyetlerge taksim kılınan hel yaman emas yaş ballar batuk biz. Şunun bilen biz bu özümizden avtonomiya kanunu diýdik şu avtonomiya kanunundan faydalanyp turup özümizden milletinin hak hukukyny kanda gogdy alaýmyz dep biraz tirişip bir näsini kılışyk tirişkanbız. Lekin äfsuski şu 90-njy ýyllarda muş Turpandan, Komoldan, Hotandan, Uýa-buýadan şu yezi başlıklardan podakçılık kılıp ösken adamlarını nazir derecilik kadrlar kılıp ekilip beşimiz koygun tuğdu. Ulan Ayşem içine gelirse kalışnak bir dağın. Bir taraftan Allah'ın mütemligi, yani bir taraftan tüvellidin aşında tüz okumay, parti mektubida bir yıl yak 6 ay terbiyelengen atalmış milli kadrlarını aşında koyuvetti. Koyuvetkendiğin için ben hem de oyladım da bu kanda gep bop ketdi bu dep ahirandan keyin burma o Fidaýynyň programmadyma bir katym digendim men. Şu wagtda bir milli hizmet bilen Beýjingde berip 3 ay işlep kaldym. Şu jarýanda şu İsmail Ahmet bilen tonuşkandym. Bir şunun nimesi bilen pat hepdelik raporlaryny dokladlaryny kyp durdum. Şu araya çok Türkiye'de çıkışlar
karar verdim. Hani onun ki yavanlısı diye lazım diyelim. Muşlar Ha. Ha, rahmet. cesaret Ha? geldi mi? Efendim? Gepin soluq chiqayotgan, man oxiriga kelganda ozroq g'ijg'ijim bo'lib qoldi. Nimaning ishimiki? Shu Skype'ning ishi, balki mo'shilib qoldi yana. O'tganda mo'shlab bo'lgan. Hozir mo'shaldi yana. Ha, Hozir mo'shaldi. Asosan ha. gepin Ha, soluq gap chiqdi. bağlandı mı? Ha, bo'ldi. Ha, muşunu hamda men bir tarix olib qolsa, muşunda ahvallarni ko'rdim. Yani bo'lmasa bizmi o'zimizning yurtida, o'zimizning millati bilan, o'zimizningki xalqi bilan birga yashab shu yurt uchun tövbe qo'shaylik deydigan orzuyimiz bordi. Lekin buningga faqat fursat bermadi. O yerda hammamizning o'xshab ketadigan hikoyalar voqea bor ismolim. Bundan naqshliqlarni biz shu vatanda bir chiq ko'rib ketib, Xitoy bilan Urumchida to'la yaq siqishatdik, to'la mushtashatdik. Qon to'kilgan ishlarni jiq ko'rgan. Bo'lmasa sizning balkim nihoyatda yaxshi istiqbolingiz bo'ladi vatanda. Menmo bir televiziyada kadr bo'lib ishlayotgan odam mushu naqshliqlarga chidamay yenib chiqqan. Bunda hikoyalarimiz asosan o'xshab ketar ekan. Endi buni deb kelsak, haqiqatan qaytadan qo'shqichlarimiz tik turadi. O'zimizning vatanida endi Xitoy shu qadar xorlag'ashqa bizni. Hamma nimamizdan ayrilib yenib chiqdik-da. Urug' tuqqanlarimiz, kelgusimiz, hamma nimamizdan ayrilib yenib chiqdik. Endi bo'lsa bizg'u chiqib qoldik bir sabablar bilan. Chiqamaganlar nima kunlarni ko'ryapti vatanda. Uni mi ko'ryapmiz-da? Xayr, bugun endi Bizning vazifamiz cesaret. Hamda bizni Allah şu bir bahane sebep bilen çıkıp özümüzün gayreti bilen müşkün keptok. Men bo'lsa şu çıkanmagan, şu yerde izlevatkan, şu yerde defsende kılınavatkan, öz yurtida xo'rilinayotgan xalqimizning ovozi bo'lash kerakda hamda boshqa hozir qo'limizdan kelishicha o'sha yerda tirishib qavatimiz. Inshaalloh bir yo'riqli kunni ko'rgan kunlarimizni kelar. Biz bu atrofimizdagi qarindoshlarimizning hammasining mushundoq bir irodada yashashini chet-elda. Ya'ni vatandagi xalqimizga nima qilib bera olayman, qo'limdan ozroq ishkasimi nima qilib bera olayman deydiganga javob tepish uchun tirishishini hayotda umid qilamiz. Endi savollarimizga kelsak, varis muallim. O'tganda endi bir qism savollarimizni so'ragan bo'ldik. Bu savollarni men bir boshdan tarixiy tartib bo'yicha tizib ketmadim. Mayli tartibga egiz-pas bo'lsin-mu, biz qiziqadigan savollarga javob berishga tirishdim. Bu mayliga dars o'tgandek qurg'oq bo'lib qolmasligiga foydasi bo'ladi deyman. Ya'ni taqdim bag'dan so'rasaqmi, o'zimiz qiziqadigan savollarga javob bermoqsak deyman. Bugun oldi bilan meni so'raydiganim varis muallim. Endi shu insoniyatning tarixini o'qisak, nurg'un imperiyalar o'tganda, masalan, bizning turklarning eng chong imperiyasi Osmanlı imperiyasi deymiz. Tarixda o'tgan Uyg'ur imperiyalari va boshqalar. Rim imperiyasi masalan qatorliq chong imperiyalar, ammo bu shu imperiyalarning ichida eng chongi. Hammadan jahon titratgan, hatto dunyoning yerimini egallab bo'lgan bir chong imperiya bor. U bo'lsa Chingizxonniki Mo'g'ul imperiyasi. Bu tarixda bundan cho'ng imperiya bo'lib boqmagan. Yevropaliklar hozirgacha Mo'g'ullarni o'ysin dirisi yedi. Shu darajada. Shu Mong'oliyaning yayloqlaridan shu Yevropagacha butun zaminni besib kelganda bular. Endi bizning tarixlarimizni o'rganganlar ancha so'zlab berdi, bizning chalib anglab qolgan yerlarimiz bor. Shu Mo'g'ul imperiyasida Uyg'urlarning tutgan rolini aytib cho'ng. Masalan, Mo'g'ulning ordusida shu mushavirlardan tortib mashqavullargacha hatto aqllilardan tortib harbiy amaldorlargacha nurg'un Uyg'urlar bordi. Ya'ni Mo'g'ul imperiyasi qilishda
çoğun küçük qalğan milletlerinin birisi Uygurlar dep anlayımızda. Endi bu anlığınımniki rastlık derecesi negiçe bunu yana sizden soraşıp doğru keldi Varismanım. Bu şekilde bize tushuncha bergan bo'lsangiz. Hem Moğollar asli Moğollarning ati boğulları aşu burun aşu G'ollar vaqtida bizning aşu Von imperiyasini qurgan vaqtimizda aşu G'ollarning shimolida yashagankan bular. Bu G'ollarninki ati boğullarını şu Tunguslar deymiz-ku. Bu Xitoycha manbalarda Tongxo deb ataydi ekan. Tunguslar. Bu Tunguslar u vaqtida biraz ibtidoiy holda yashaydigan biraz shu ko'chman chorvachi xalqda bu. Ana shu vaqtlarda G'ollarninki shu tunji davrlarda bular küçük bir devleti ve xonadonligi bor ekanda, hamda G'ollarninki sharqida bular bor, janubida Xan xonadonligi bor. Mana shu Batur Tanrıkut taxtga chiqqan vaqtda hatta Batur Tanrıkutning dadisi vaqtida, Tuman Tanrıkut vaqtida bular xili shu vaqtda o'zaro kuch jihatdan selishtirgan vaqtda tangpung turdiganlar ekanda, aniki g'arbi tarafida mavi Yoshi deydigan bir xalq var-ku. Bular ikki guruhga ayrıldı. Da Yoshi, Sho Yoshi deydi Xitoycha manbalarda. Yani bazı manbalarda bularni makin bular shu hozirgi Afg'oniston, shu Shimoliy Hindistongacha kelib keyin aşağıda Kushan imperatorligini qurgan. Bu G'ollarning nimasida g'arbi tarafida hozirgi shu Gansu atrofidan bizning Sharq Turkistonga ulindigan bir yer va Xishu koridori deb qo'yamiz, ya'ni shu yerda shu Yoshilar bor. Keyin bu Batur Tanrıkut taxtga chiqqandan keyin bu Tunguslarninki bir hukmdori bu kitobda o'tidi, bu Xitoy manbalaridan bor bu. Batur Tanrıkutning etini talab qildi. Çünkü Batur Tanrıkut dadısını yengip bir siyasi özgürlük kılıp taxtga chiqib cho'ng bir imperiya qurish uchun tayyorlik qilayotgan bosqichda buni nima qilib kuchga atib shu bir nima qiladi-ku, asli bu urush tayyorligi tutmay turib agar urush qolsa Batur Tanrıkutni yengish ehtimalim borda, shunga anda buni shu urushga tortib kirish uchun aşandaq bir hakaret şeklinde bir etini talep kıldı. Kiyinandan bir xotunlardan birini talep kıldı. Alçısı deb qo'ydikan, hamda shu vaqtlardagi manbalarda padişahlarning, xalqlarning onda bir xotunlari oldu hamda sarayda. Shulardan birini talep kıldı. Ahir andan keyin o shu G'ollar bilan shu Tunguslarning orasida bir tuproq vakanda ishlatilmaydigan shu tuproqni talab qildi, ammo birinchisi bilan ikkinchisi ot bilan xotinni berdi. Shu vaqtida kengashni to'plab qanday qilamiz deb muzokara qilgan vaqtida u majlisdagilar deydi ekanda, hamda Batur Tanrıkutninki bu nimasida bular qanday haddidan oshib bizni bundaq haqorat qilganlik emasmi, bular bilan urush qilish kerak deganda birinci qatimdagi talabi bilan ikkinchi qatimdagi talabida shunday deganda Batur Tanrıkut bular mening o'zimning shaxsiy mulki, bu millatning emas. Hamda hozir men bunda ahvol ostida millatni urushga tortib kiramayman davlatni deb uningga deganni berdi ekan. Uchinchi qatim tuproqni talab qilgan vaqtida tuproq degan mening emas, bu millatning, bu davlatning nomusi, sharafi. Ana vatan deymiz-ku biz tarixda masalan. Vatanni anaga o'xshatimiz-ku. Amaliyotda hozir bizning anamiz hozir qanday talantirash, qanday xo'rilinayotganini hammadan bilish kerak. O'zining tug'ilib o'sgan yurtida shunday fojia bo'layotsa, ya'ni hech bo'lmagandek jurish hamda bu to'limi nomussizlikda hamda bu. Neyse, shu vaqtida Batur Tanrıkut tuproq uchun bu tuproq degan bir davlatningki nimasi, g'ururi, sharafi, nomusi bunu berishga bo'lmaydi deb shu cho'ng bir hujum boshlab Tunguslarni qattiq mag'lub qiladi-ku. Shuning bilan Tunguslarning bir qismi shu G'ollarga qaytilib ketadi. Bir qismi shimol tarafga ketdi hamda. Demakchi o'g'lim bu Tunguslar keyin
Siyampiler bulap tarih sahnesiga chiqdi bular. Siyampilarning ichida aşağıda 10 kabileler mı bar şu Siyampilarning arasına kirib ketgan. Çünkü 10 imperatorluğu yıkılgandan keyin onlar taraf taqilib ketgan emasmi? Ko'chib ketdi. Bir qismi Yevropaga keldi. Bir qismi Hindiston tarafga keldi, bir qismi bizning G'arbiy Turkiston va hozirgi Sharq Turkistondagi yerlarga ko'chib keldi. Shuning bilan andan bu nimalar Siyampilardan keyin andan keyin Toba Vey deb qo'ydi ekan, Xitoycha Vey Chow deydi. Shu xonadonlik qurilgan. Keyin andan bu Mo'ng'ullar, Turklarning shu Orxun vodisida o'tganda qurgan devletleri acizliği vaqtida bu Moğollarning qabilalari biraz kuchaygan ekan. Moğollarning ati-bo'llari deyli endi ularni. Keyin Ko'ktürklar vaqtida Juan degan ism bilan tarix sahnasiga chiqdi. Ko'ktürklarmi shu Juanlarni yengib bir davlat bo'lgan, mustaqil bo'lgan. Buni tarixiy manbalarda to'liq aytdi. Endi shuning bilan bu Juanlarni yengib Ko'ktürklar davlat qurdi. Ko'ktürklardan keyin Uyg'urlar Orxun Uyg'ur devletini kurdu. Şunun bilan şu jarayonlarda Moğol qabilalarining ba'zisi shu bizningki shu burun İslamiyetdan burun qurgan imperiyalarimizda shu aninki normal xalqi bo'lib, avam xalqi bo'lib yashagan hamda aralashib yashagan. Hamda Uyg'urlar 840-yili yiqilgandan keyin bir cho'ng bir ko'ch bo'ldi hamda o'zingiz bilasiz. U vaqtda hozir shu vaqtdagi Uyg'urlar mana maktabda bu men darsdimi jiq so'raydi bolalar, boshqa konferenslarimda so'raydi. Ma'lum shu Ko'ktürklardan keyin qurilgan Uyg'urlar bilan hozirgi Uyg'urlar birmi degan sizmi so'radingiz-ku, lekin buni esimda qilishcha. Ha, deganda men dedim u vaqtlardagi Ko'ktürklar shu bizningki, umi bizning davlatimiz. Ko'ktürklardan keyin bir xonadon almashgan. Uyg'urlarmi shu Türk bir necha qabilaning birlashishi bilan shakllangan bir Türk bo'yi cho'ng bir asosli g'olliq bir bo'y degandim. Shu Ko'ktürklarning mirosxo'ri bo'lib Orxunda 100 yil iqtidor hokimiyatni tutib turgan Uyg'urlar. Shu jarayonda hamda shu Uyg'urlarga yaqin yashagan ba'zi Mo'ng'ul qabilalari biraz bizning urf-odatlarimiz, ba'zi nimalarimizga biraz nima qilganda bir-biriga ta'siri bo'lgan bularning. Hamda demakchi o'g'lim Uyg'ur davlati yiqilgandan keyin u bölge asosan ko'p qism turk qabilalari g'arb tarafga surildi. G'arb tarafga surilgan vaqtida u yerda anandan keyin shu ya'ni shularningki tuqqanlari bo'lgan shular bilan biraz qarindosh desak ham bo'ldi. Kidonlar degan bir to'pluq tarix sahnasiga chiqdi. Kidonlar. Kidonlar tarix sahnasiga chiqdi. Endi miyada bir gapni yadim keldi aytib qo'yay. Bu tarix kitaplarida bu nurg'un yerlarda, Turkiyada shunday ekan, Uyg'urlarni Qirg'izlar 100 ming kishilik askari bilan kelib yiqitgan, undan keyin anda bunda degan bir gap bor-ku. Ham bu yerda buni men bir ochiqlim beray. Uyg'urlarni 100 ming kishilik Qirg'izlarni boshlab kelgan, ya'ni shu Uyg'urlarning ichidan chiqqan 2 tane bakan, ya'ni ministr darajalik 2 tane adam, cho'ng huquqi va adam taxt urushi ulab shu vaqtda Orxundagi Qora Bolg'astondagi siyosiy vaziyat keskinlashib ketgandan keyin ashlab berib Qirg'izlarni boshlab kelgan gap. Xuddi Abbaq Hoca, Hidoyatullo Eshon Yakan Seydiya xonadonligidagi hokimiyatni tortib olish uchun jung'arlarni boshlab kelgandek bir ishchi bu. Agar ishki bakan adamlari bilan o'zining tarafdorlari bilan Qirg'izlarni boshlab kelib yordam qilmasa, u Uyg'ur davlati yana yiqilmaydi. Ya'ni demakchi o'g'lim bizning yiqilishimiz hep ihanetler bo'lgan, xiyonatlar bo'lgan. Mush yaqin tariximizga shunday o. Demakchi o'g'lim hamda bu Mo'ng'ullar ham bu Xitoylar keyin Liao sulolasini qurdi bular. Liao sulolasini qurib, shu Xitoyning shimoliy qismini boshqurdi bular. U vaqtida janub tarafda Sung xonadonligi deydigan Xitoyning bir xonadonligi bor. Keyin bu Liao sulolasini ag'dirilgandan keyin 1124-25-yillari milodi bu Xitoylarning ba'zi oqsoqollari, qabila raislari, shu xonadon nimalari, avlodlari
yallık taş dep ketidi. Bu yelu taşı dep deydi Xitaycha manbalerde. Bu muşu bizning hozirgi nimege çöçek taraflarga kelib, şu vaqtlarda şu İdikut Uyg'ur devletiga murojaat qildi bular. Ve bularga deydi ki biz asli bizning sizlarning ajdodlaringlarni o'z vaqtida shu yerdan qo'g'lab chiqarib o'tgan, biznimi qo'g'lab chiqarib o'tdi hozir. Shunga sizlar bizga yordam qilsanglar, biz birlashib, ya'ni shu tuproqlarni qaytadan olsak degan vaqtida Uyg'ur İdikut Uyg'ur devletiningki hukmdori u vaqtida yo'q, biz u ne vaqtlar ish u, biz hozir bu yerda asosan yerlashib qo'yib, mishaga nima qilib ketdik deb ular u İdikut Uyg'ur devletiningki ba'zi vaqtlarda Qaraxonli devleti, ya'ni musulmon Haqqaniya degan ism bilan qurilgan bu Uyg'urlarning musulmon bo'lgandan keyin qurgan Qaraxonlar devletine sürtülüşüyotdi. Ba'zi vaqtda urushlar bo'ldi. Shunga ularga hamda bu Qaraxtaylarga shu yordam qilish orqali Qaraxonlarning shu İdikut Uyg'ur devletine kengayib kirishini to'sash uchun ashunda bir yordamni qilgan degan ma'lumotlar bor shu tarixda. Shu vaqtda bularni nimaga yerlashtirdi? Hozirgi Cho'chak Imil daryosi degan yerlar bor. Shu bular chorvachi xalq bo'lgandan keyin shu yerga yerlashtirgandan keyin bu İdikut Uyg'ur devletining yordami bilan bu Qaraxtaylar Qaraxonli devletining sharqini va g'arbini yerim mustamlaka qilib oldi. Yani Qaraxonlar devletining sharqi va g'arbi Qaraxonlar devleti bo'linib ketgandan keyin 1041'da sharqi va g'arbda bo'linib ketdi. Bo'linib ketgandan keyin amaliyotda har ikkisi shu 1212-yilgacha shu Naymanlar kelgicha yana yerim mustamlaka holatda turgan. Qaraxtaylar bularning ichiga kirib hokimiyat ishlariga bek aralashmaganda, shuning bilan bu Qaraxtaylar hem Şark Qaraxonlarni hem G'arb Qaraxonlarni mustamlaka qilib qo'ygandan keyin yerim mustamlaka deymiz. Çünkü xonadonlarni tamamen yo'q qilib o'tmaydi. Ashlardan bajelib, shu rehin elib, ularning yaqinlarini hozirgi shu Issiqko'l atrofi, shu Qirg'izistonning chegaralaridagi yayloqlarda, İli vodiysi taraflarda bular endi tug'anda, shaharga kirib yerlashmagan. Çünkü shaharga kirib yerlashsa Allah'a sınışıp gidiyor dep shu nimada turgan bular. Shuningdan keyin bular hatto keyin Büyük Selçuklu devletidimi bir G'arbi Qaraxonlarda bir Qarluqlar bir isyon chiqarib, shu vaqtda Qarluqlarning hukmdori nimani mavu Qaraxtaylarning hukmdoriga arz qildi, bizni menda bu nima qildi, aq qildi, ko'k qildi deb isyon qilib, nima qilganda u G'arbi Qaraxonlar u vaqtlarda Büyük Selçuklularningki ta'siri ostida edi. Sultan Sanjar va u vaqtida uning G'arbi Qaraxonlarning hukmdori Sultan Sanjarda yordam talab qildi. Shuning bilan bu Sultan Sanjar bilan G'arbi Qaraxonlar birlashma ordusi, Selçuklu ordusi bu Qaraxtaylar bilan Katvan deydigan bir yer bor. Turkmenistondagi bir yerda, u Ashxobodga yaqin bir yerda, ashada Katvan urushi deb qo'yamiz. Urushda bu G'arbi Qaraxonlar bilan Büyük Selçuklularni yengdi bu Qaraxtaylar. Yengandan keyin bu islom dunyosi xeyli og'ir bir nimaga ta'sirga uchraydi, kuchi ajizlab ketdi. Hatto bu urushdan keyin Sultan Sanjar mag'lub bo'lgandan keyin Büyük Selçuklumu asosan ajizlab 4 ga bo'linib ketdi bular. Bu tarixga bu qismga kirmay, demakchi o'g'lim Qaraxtaylarni keyin mavu G'arbi Qaraxonlar hozirgi shu Xiva, Xarzi mushtarablarda bir nima Xarzim shoh deydigan bir devlet shu bular mavu G'arbi Qaraxonlar bilan birlashib bu Qaraxtaylarni yengdi. Qaraxtaylarni yengan vaqtda hamda bu vaqtida Xarzim shoh hukmdori bilan Qaraxonlar arasida ziddiyatlar kelib chiqdi. Dal shu vaqtida Chingizxon, ya'ni hamda kelayli bu Mo'ng'ullar, hani Temujin deydi-ku, hamda uning burun qismini bu nima qiyoq bo'yindan bu Mo'ng'ullarningki hamda 3 guruhga ayrıldı. Bular buni burun manbalarda Tatarlar deydi ekan bularni. Qari Tatar,
Ak Tatar, Yabani Tatar da 3 grup ayrıldı iken bu Mongollar. Hem de Cengiz Han, Timurchen, Kara Tatarlardan. Ma Türkiye'de köp suallar soraydı. Hocam bu Mongollar Türk mü ya ki Cengiz Han Türk mü de bek soraydı bular. Çok bana. Bular asli ben bayam aytgandek bular bivasite Türk emas ama Türklerinin 3 çoğun emperiyası vaxtida şu Türkler bilen birge yaşap şularınki tebaası olap yaşagan halk hamda. Ama aşı vaxtda Türk devletleri yıkılgandan keyin ular kelip ular küçülüp devlet kurgan. Cengiz Han mı şunda kıyganda şunun bilen Cengiz Han Kara Tatarlardan bu Uygurlar garip köçke vaxtida Urxundaki Uygurlar garip köçke vaxtida u yerda hep kalgan bazı Türk boylarım var, Uygur boylarım var. Hem tamamen köçüp ketmeydi de hem de %10%, 15% kalıdı da o yerde. Ağalla hem aşağıdaki Mongol kabileleri bilen sığışıp ketken. Sığışıp ketkendeki bu Mongol kabilelerinin ki sığışıp ketken boğandaki Uygurlarının ki bazı örf adetleri bir kısım nimelleri tesir kılgan Mongollar. Şunun bilen andan bu Mongol imperiyasını kurdu Cengiz Han Timurchen 1206'da keyin 1209'da çoğun bir kurultay oldu. Kurultayda bu Cengiz Han degen unvanını aldı. Onundan burunki Timurchen bütün Mongol kabilelerini birleştirdi. Hem de miyade şu vaxtıda Cengiz Han'a boyun eğmey bizden Türkistan'a, Şarkı Türkistan'a kelip şu çoğun parakendecilik sağlayan birisi var. Naymallar'ın ki güçlük deyilgan birisi. Ve şu 1212'den 18'giçe Cengiz Han ordusunu başlayıp gelgisi boğa aralıkta bizden şu Şarkı Türkistan'daki Müslümanlara zulüm kılıp etken de bu. Hatta iğir zulüm kılıp etken ki. Şunun bilen Cengiz Han bu büyük kurultayda bu nime güçlük bununla itaat kılmagan diken bunundan mı hesap soraş bu bana itaat kılmadı bu ihanet kıldı Mongol berili gidip onundan mı böyle hesap soraş Prust'ını kütüp durat Cengiz Han. Şu vaxtıda bu Cengiz Han Harzemşah devletinin hükümdarı Muhammed Harzemşah'a elçi verdi. Aslında Cengiz Han'ın niyeti Türkistan'a gelip istila kılış bunda bir niyeti yoktu onun. Aşağıda bir mektup yazdı bu. 500 kişilik bir Müslümanlığın var bunun içinde köp kısmı. Ben sizde şunu da koyayım. Bu Cengiz Han'ın hazır Xitayla nimkigandaki Müslümanlığı bilen bir derdi yok onunki. Bu Cengiz Han'ınki Curci ulusu da Çağatay ulusu da köp sanda Müslümanlığa var. Asası ahalisi Müslüman. Ama Çağatay'ın tunci devirlerde bu kanda işte bazı Uygurların o vaktki Müslümanların ki bazı örf adetleri bir kısım taharet eleş, bazı dini ibadetlerini kılışı buları gayri tuyulup gidip bular biraz sile mandak kıldıkken sile suyunu kirletidikken sile akıp yok kılıp bir neçe adamda cezalığa vaktida Çağatay'a vaktida dışarıda bir isyan çıkıldı. İsyan çıkkandan şu baş turgandan keyin bu yani biz özümüzün usul bilen baş tutsak bulmaydı iken dep şu vaxtida anandan keyin Müslümanlardan şu serxil devlet başkurulganmada katta adamlarni asasen şu idari işleri koygan şu vaxtdan başlap. Şunundan ki andan bu yerda Mongollar özününki nemiste yaylaklarda özünün hal çadırını kurup yaşavergen ama asasen Müslüman ahalini Müslümanların içinden çıkan adamlar başkuran Mahmut Yalavaç, Mesut Yalavaç degendek ayında bir monça şu Cengiz Han'ınki zamanında yukarı seviyede nimle başo Çağatay vaxtıda yukarı seviyelik devlet erbapları var. Bunların hemisi şu Müslüman boğan Uygurlarınki atıboğulları da hem de bular. Şunu demekçi oğunam bu nime de bu Harzemşah devletinin etrafında nahayet naçar adamlar varken de şunu o Cengiz Han degen nime o yüzünü bilme Cengiz Han mektupta şunda deydi ki men Mongollarını birleştirdim. Büyük bir imparatorluk bulduk. Bizninki tegimizde tarihi birbirimizle mandak bir qarindaşlık yoki manda tuqqanlık bağlarımız var bizden.
Hem biz sen Garipni baş koyup, men Şerikni baş kuray. İkimiz birlikte ticaretini canlandırıp, dünyanı soraylı degan mazmunda, hatta şu 500 kişilik nimedagi karvonga, shuningki başidagi adamga shu maktubni berdik. Lekin ular hozirgi o'tirar deb qo'yamiz, hozirgi shu nima tarafda bu? Şu O'zbekistonning Xarzm bölgesi tarafda aşağıda bir oturarga kelganda bu tuyuqsiz aş oturarning valisi bu nimani bularni besib kirib qag'ayirga nurg'unni hammasini o'ltirib ko'p qismini mal dunyolarni bulang talang qiladi. Shuning bilan andan keyin maxsus bir netisini koyup biride, onun içinde Müslümanlığın var Cengiz Han'ın elçisinin içinde. Şunun ulan andan bu berip Cengiz Han'a bu ahvalını digenden keyin Cengiz Han andan keyin kat gazaplanıp andan şu 1200 bunu tarihte biz oturar faciası da koymayız. Cengiz Han çoğun bir koşun bilen andan keyin özlü koşun başlap gelip hazırda şu Şarkı Türkistan ve Garbi Türkistan'a nima kıldı. Biz bunu tarihte Mongol istilası da koymayız. Hem de Cengiz Han şu nimelerni Naymallarning kuchlikni nima qilib kuchlik bek zulm qilib o'tganligi u yerdagi musulmonlarga. Ma Sharq Turkistondagi musulmonlar Cengiz Xonni bir qutqazg'ichi deb qaragan gap shu vaqtda. Cengiz Xon kuchlikni shu kuni jazolantirma deb maqsadlardan biri shu bo'lgandiki, u vaqtida bu shu qisqa vaqtning ichida bu kuchlik u yerdagi musulmonlarga nurg'un zulm qilayotgandan keyin bu Cengiz Xonni naatlikni qutqazg'ichi deb qaraydi. Shuning bilan ko'p qism yerlar Cengiz Xonga bizning Sharq Turkistonda bekaligi nima qilmagan, qarshi urushmagan Cengiz Xon bilan. Unda urushmagan. Asas urushmuş Xarzm bölgesinde bo'lgan. Aş oturarının valisine tutup şu tirik ağzıga şu nemeni eritip gümüşnende öttegenke Cengiz Han. Lekin şu bütün mescid, şehir hemmisine Mongolların askerlerini bulang talang qilishib qo'yayotganken. Şu jarayonda Buxara bilan Samarqanddagi oqsoqollar, katibaşlar çünkü bu aslında diplomatik bir usul bilen Xarzm Şah Muhammed to'g'ri bir siyaset belgilgen bo'lsa bunchola vayron bo'lib ketmaydi de uni haqorat qilgandek elchi hani bizde bir gap bor u elchiga o'lim yo'q deydigan ammo bu elchini o'ldirgan gapda bu shuning bilan andan Cengiz Xonning o g'azabiga uchirgan bular shuning bilan shu vaqtida qarshi bular bek kudretlik bir şekilde kelgandikken şu vaqtida mı cesaret bu İslam dünyası parçalanıp gitkenken hemiz özünün derdiga tushib ketib özünün işi bilan bo'lib ketib birlik ittifoqlik bo'lmabdi ekan dal shunday vaqtida kelganda Cengiz Xon shuning bilan bu Buxara bilan Samarqandning oqsoqollari Cengiz Xonga elchi avatib biz şehrini teslim qilsak ama şehirning nimasiga dokunmasa deb şu kişinin nimasini qo'g'dab qolgan shunga o shahardagi tarixiy narsalar birining bo'lmay saqlanib qolgan degan gap bor. Hozir masalan men bir 2-3 qatim bordim, shu Samarqandda, Buxoroda, Xivada, Qarxonlardan nima bularmi Samarqand bilan Buxoroda Qarxonli davrdan qolgan ba'zi imoratlar, ba'zi munorlar bor ekan. Ulandım bu Xarzm Şah devletini yer bilen yeksan kılıyordu Cengiz Han. Hem şu cereyanda manda bir malumat var tarihte. Bu cereyanda özünüz bilirsiz Resulü'nün sizin sualının arasından bakken o İdikut Uygur devleti Cengiz Han'a yardım kıldı. Onunla hatta cihetlerde onunla askeri cihetten mi yardım birdi o. Onundaki muhimmat da koymaz. Dedim o yardım kıldı. Şunun bilen Cengiz Han İdikut Uygur devletine alaylı imtiyaz verdi o. Ve bu imtiyaz yani müstakil devlettekle bulaverdi ola. Hatta okulada Barçuk Artdiken degan bir adam bakken de İdikut Uygur devletinin başında. Hatta onun kızı Altınbekam da koyduken mayada. Onun kızı ne? Cengiz Han onu benim 5. evladım, 4 çoğun evladı var o.
Cuci, Çağatay, Ögütay, Tuli dep, onun 5. evladım dep ayında nima qilganken. Ama tarix kayıtları da bu Moğollarning Mahfiy tarihi degan bir kitap var. Şu Moğollar haqida nima berdigan muhim ma'lumotlardan berdigan kitaplardan birisi. Bununki yazarı, muallif to'g'rida aniq bir nima yo'q, ama shunda bir kitap var. Andan keyin Cengiz Han haqida aytgan ba'zi afsona rivoyat shaklidagi ma'lumotlardanmi biz bunu chiqaramiz. Bu Moğollarning Mahfiy tarihi degan kitapda ba'zi nimalar bor, shu to'g'riliq ma'lumotlar bor. Shuning bilan adam bu nimaga Idiqut Uyg'ur davlatiga alohida imtiyoz berdi, hatto 5-o'g'li deb e'lon qilib, shu qizini nima qilganda bu ba'zi ma'lumotlar qarasak, shu qizi kasal bo'lib qolganmi, shu evlilikninki amaliyleşmaganligini aytadi ba'zi manbalarda. Shunga aniq masalan Idiqut Uyg'ur davlati bilan nimaninki eğer Cengiz Han'ın kızının ikisinden bir balası bo'lib qolgan bo'lsa, endi bu soy jihatdan bir-biriga bog'lanib ketdi bular. Ham bu Cengiz Han'ın kızı bilan Idiqut Uyg'ur davlatining shu vaqtgi hukmdoridan bo'lgan bunday bir balimi yo'q, manbalarda bunday bir narsalar ko'rilmaydi. Ama Cengiz Han'ın Idiqut Uyg'ur davlatiga alohida imtiyoz bergani to'g'ri. Yana birisi, Cengiz Han mushu Naymallarni bostirgan vaqtida shu vaqtlarda burun nima qilgan Tata Tonga degan bir mühürдар var ekanda, bu o'z Uyg'ur davlatining hukmda nimasi mühürdari bu. Hatta alim bu. Xuddi Qarxonlar davlatida Yusuf Xon Sajib bir davlat arbobi qo'l mashhur. Uning Uyg'urlarda Tata Tonga degan adam ayında katta alim adam bu. Shuning bilan bu adamni Cengiz Han'ning oldiga keldi. Bunda bir katta alim ekan bu, bunda Uyg'ur ekan degandan keyin Cengiz Han shu adamni o'zi alohida hurmat qilib, uni o'zining muhurdori qilib, shu bolalarninki Han avlodining Cengizning avlodlariga dars beradigan muallim qilib qo'ydi buni. Shuningdan keyin Idiqut Uyg'urlardagi nurg'un yetishgan olimlar, davlat arboblari bu Cengiz Han'ning nimasiga davlatida asos g'olliq muhim yerlarda vazifa o'tashga boshlaydi bular. Cengiz Han o'zi Mo'ng'ullar va Uyg'urlarga selishtirgan vaqtda bunda taraqqiy qilib balki menda nim qilmagan. Chunki Idiqut Uyg'urlarninki taraqqiyoti shu vaqtlarda dunyoda eng oldingi o'rinda turadigan darajada bir taraqqiyot bor shu Idiqut Uyg'urlarda. Shuning bilan endi bu Uyg'urlar mushu Cengiz Han'ga yordam qilib, Cengiz Han'ning ordusini, yani armiyasini, devlet başkuruş işlerini, nurgun ameli mushu haqiqiy ishlarni shu Uyg'ur olimlar, Uyg'ur erbobları, devlet erbobları qilib qilgandan keyin Cengiz Han'ning Uyg'urlarga favqulodda bir nimasi bor. Hurmati bor. Jarayonda andan keyin bir davlat faqat qilich bilan boshqargani bo'lmaydi. Bunun bir nima qilish kerak, bunun bir qalam bilanmi nima qilish kerak, bunun bir madaniy nimalarni qilib, buni qalam ko'rishi bilan alam ko'rishini birlikda olib berish kerak deb, shunga Uyg'ur elifbasini shu Cengiz Han'ning elifbasi, Mo'ng'ullarning elifbasi qilib ishlatishni taklif qilgan. Çünkü bütün şu o'qitish ishlari, davlat boshqaruv ishlari muhim yerlarda asosan degidek Uyg'urlar bordi. Keyin andin Qubulaymi, masalan Qubulay keyin Yuan xonadonligi deb qo'ydi Xitoycha manbalarda. Qubulayning sariyidimi nurg'un shu Uyg'urlar bor. Çünkü Idiqut Uyg'urlarning shajarisi qarang, Idiqut Uyg'urlar Orxundagi Uyg'urlar ko'chgandan keyin bir qism Uyg'urlar Gansu atrofida qoladi. Ganju deb qo'ydi hozir tarix manbalarida, Xitoycha manbalarda, biz u vaqtlarda eski turkcha manbalarda qora suv ekanda u. Kangsumi deb qo'ydimdi, ya'ni hozir Gansu deydi-ku Xitoylar. Yerda bir qism u yerda qolib qoladi. Keyin shu hozir 5 bog'liq deb qo'yamiz, hozir shu Urumchining shimol tarafidagi Jimisa, Qutubi degan yerlar bor-ku, Sanji, Panji degan. U yerlarda ananiki bu yer hamda Idiqut Uyg'urlarninki yozliq poytaxti bo'lgan yerlar-chu bu taraf. Ama Turpan bo'lsa bir o'ymonliq bo'lg'achqa u yer asosan nima davlatning asosan Idiqut Uyg'urlarninki markazi bo'lgan. Qishliq poytaxt, yozliq poytaxtmi deb qo'ymaymiz, ammo doimiy
oturuşluğa şu hazır Edikut aşı rayın bolgan. Şunun da demekçi oğlum bu Edikut Uygurları her cihetten terakki kılan. Aş Orkun'dan kelgen Uygurlarının öge tekin mi dep koydu kaynaklarda, fıkra tekin dep mi koydu iken, bölge digenler ba, Muşa'daki Uygurlarının beşiği çıkıp, Süveyde ananikin bu siz deptisiz bu İdikut Uygur Devleti kaçan kurulgan dep. Muşu İdikut Uygur Devleti Muşa'da kuruldu. Hem de Muşularının bu beşi olan bir adam var. Pantekin diyen. Bu adam karşıya diye yergiç kilip Süveyde ananikin özüne giyen hükümdar ilan kılgan. Hem de Uygurlar Köçke vaxtıda bir kısım Uygurlar nemige tan hanedallığını yardım elip hanedallığını Kırgızlardan kutkuzuş için yardım talep kılıp ketkenler var. Ama Litya'nın mektupları deydiğen bir nimba Xitaycı nimde. Mənbələr. Aşının da muş Uygurlarının tan hanedallığının kanday yardım sonra bağallığı aşağıdaki ahvallarını bayan kılıdı. Aşının birisi şu teyvellik birisi aşını doktora sertifikasiyası kılıp yazdı. Aş Litya'nın mektupları degen şu vaxtki Xitayның yıllıklarını kirgenken. Şu vaxtıda bu Xitayla Kırgızlarga haber verip ulanı mana dep koyup aldap koyup ahire ulan bastırıyordu çok ulanı tan hanedallığının çigirsiz bağa Uygur bir kısım kabile şüvegi bağan. Onu bastırıp etkenden keyin Pantekin yani o asli adamınki birinci derecede han buluş nöbet şunu deyken de o mağlup bolgandan keyin 848'de Pantekin andan özüne resmi Arslan Han dep ilan kılıp aşı Garip Uygurlarının hükümdarı bolgan. Ve Garip Uygurlar aşı Gansu Uygurlarını, İdikut Uygurlarını, Khotan'daki Budist Uygurlar var, Visara Hanlığı dep koydu. Hemmisinin şu asas çoğun aksaklı çoğun hanı şu Pantekin'di. Keyin bu Garip Uygur devleti İslamiyetini kubul kıldı. Satuk Burahan devri kege vaxtıda. Şunu ulan bu parçalanıp gitti o. Şunu parçalanıp ketkenden keyin hatta kuçağıma moyun bir din, Buda dini merkeziyeti o vaxtlarda. Şunu ulan Karkallı devleti Burahan'ın ömrü var. Gazat bile ötken. Kim ballarımı şu gazat bile ne kıldı? Keyin bu kuçağı kelip kuçağını Karkallı toprakları tetip bögürgüçe kelgende Karkallı. Onun ama İdikut Uygurları yanılan kültür medeniyet cihetinde yüksek terakki kılan bir rayın bolgandaki ulağa siyasi cihette bağlap ama özünün içki işlerde dini etikatlarga aralashmaydigan bulup mujunda bir to'xtam bilan İdikut Uygurlarga Karkallı ordusu kirmegen. Demek ki ona hem İdikut Uygurları şu intayin terakki kılgan hatta ma Kirmanlar tep çıktı o metbani işletip kitap başkanda bular. İdikutlar her cihetten terakki kılgan bolgandan keyin endi bu Cengiz Han Moğollar muş İdikut Uygurlardan naati yaxşı ustalık bilen faydalangan. Keyin onun varisi bolgan nime Yuan hanedallığını kurgan Xitayni nime kılıp elip bütün Xitayni baş kurgan Kubilay zamanıdımı nurgun Müslümanlar var şu Yuan hanedallığında vazife tüken. Menimki bir makalam varmış Mongol İmparatorluğu'da Mongollara hizmet kılgan Uygur devlet erbapları dediğim bir nesi var. Şu Türkçe internetin kısa tapını buludu onu. Türkçe makalam var. Şu yerde mesela şu Kubilay zamanında hazırda Beijing'e şu bütün şimalı Cumhurda koyduk hazır aşağının hem yerde asasen Müslümanların sanı heli köpeygen. Kim bu yerdeki Müslümanlar mağum Min hanedallığı vaxtıda tamamen nurgunse öldürülüp yokutulup fakat Xitaylarda Müslüman bolgan hazırkı Tungan digellerimiz bulamı Konfüçyüsçe İslam. Yani Konfüçyüzmge mas bir İslam halik yapmağa hazırkı Tungallarının itikadı. Şu anda yüzüne tili Xitayça meselen. Ama Müslüman deydi bula. Lekin tepekkur, nimi cihetten ağa vaxtıda bizge bek okşap ketmeydi bula. Bu ne? Şu vaxtlarda demek çoğunun Ming hanedallığı şimaldaki bütün Müslümanlarını yok kılıp etken.
Şuningdeki meselen hazır qarang tarix manbalarda hozirgi Beijingning ismini nima deydi bilamsiz? Anglaganman? Çok anladım da. Xan balık deydi. Xan balık. Yani xan balık ne demek? Xanның oturduğun şehri demek. Balık eski Türkçe şehir degan gap. Demek çoğunum şu vaqtlarda hamda mushu bugünkü hozirgi mushu Beijingdan başlap mushu Xitoyning shimolidagi Shanxi, Ningxia, Gansu degan yerlarda asosan g'olliq ashunda musulmonlarning sonisi ko'payib ketgan. Ko'p ketgandan keyin endi bu Ming xonadonligi vaqtida bu yerni nihoyatda cho'ng qirg'inchilik bo'lgan. Shu vaqtida G'arbda, Turkiston tarafda bu G'arbi Chag'taylar degan bölge deb qo'ydik. Biz hamda hozirgi shu Mavera-un Nahir O'zbekistonning nima tarafida ma Turkmanistonga yaqin taraflarda u yerlarda Samarqandda Timur deydigan bir odam chiqib, bu Timur imperatorligini qurgan. Timur keyin shu nima Anadoluga chiqib keldi bu. Timurning asli shu Ming xonadonligiga qarshi bir plani bor ekan, safar qilish plani. Chunki Timur tarixda yengilib boqmagan bir bu mashhur hukmdor ekanda bu. Bu Timur ajoyib, tarixda eng cho'ng aqlli, üstün zekası var. Hem bilim bilen hem iman bilen her cihetten to'lgan bir adamken bu Emir Timurchu. Timur şu vaqtda şu Ming xonadonligiga qarshi bir safarni o'ylab, ammo oxiri u bu Anadolu'dan qaytishda keyin Altın Ordu'nun to'xtamishi bilan urushib keyin baya bir ömrünün oxiriga to'g'ri kelib qoldi. Shu yerga bir safarga chiqqanda yo'lda kasal bo'lib qolib, shuningdek o safar gerçekleşmeye qoldi. Tarixchilar deydi, agar Temur shu safarni, shu urushni Ming xonadonligi bo'lgan yurishni amaliyleştirgan bo'lsa, bugungi Xitoy degan bir millat u yer bo'lmaydi degan bunda qarashlar borchu. Chunki Temur Turkistondan tortib Anadoluga kelgan cho'ng hukmdor. Ham demakchi o'g'lim jasorat. Bu Moğollarninki imparatorluk buluşuda Moğollardaki askeri güçne, Cengiz Han'daki nimini, vizyonunu, misyonunu emelileştirip bergen, emelge aşırıp bergen Uygurlar. Demek ki o Cengiz Han İmparatorluğu'nun birliki Moğollar olsa kallısı, mengisi Uygurlar desek bildiken de. Aşında desek buldu. Aşında desek buldu. Çünkü bu doğruda nurgun tarihi malumatlar var. Asli Cengiz Han'ı aşında kudretlik bir imperiyaga aylandırıp etken şu Uygurlar, Edikut Uygurları. Hatta Cengiz Han'ın adamlarının içinde Müslüman bu hizmetçiler var. O Cengiz Han o cihette din ayrımıgan o. Ama Harzim'deki çoğun bir katliam hem de bu bölgedeki şu Harzim Şah Muhammed'ninki onun elçisini öldürüşü ve onunla kopal cevap verişi bilen boğan bir felaket o. Ahir bilirsiniz ki Cengiz Han şu 1223'lerde bu Harzim tamamen emmiye nimbulab, veyran bulab Cengiz Han uyarlarını kolga alıp asli bu Harzim Şah Muhammed'nin bir oğlu var. Celalettin Harzim Şah deydi. O maşu garip taraf kaçıdı. Şu vaxtıda Cengiz Han hem de o yüzden ki kumandalarını onun kendisi hep acını nem kılanlar dedi. Şunda bir malumat var. Bu Harzim Şah'ın ki Celalettin Harzim Şah Muhammed'in oğlu asli bek akıllı adam ki o. O bir plan kıldıkken de bizim şu Mongollarını yeniş için manda bir plan kılışımız gerek de askeri bir stratejini oturup koysa Harzim Şah Muhammed'in etrafındaki naçar adamlar onun gipini anlamay Harzim Şah'ını nemi koyup hata bir stratejiye belgilep koyup şununla o Harzim Şah devleti yenilgandan keyin uruşup kolunda kılıç bilen hele uruşup ahir çekingende bir Cengiz Han'ın yendeki birisi onu arkadan atmakçı olganda Cengiz Han onu tutup alganken bunda mert yigit etişik olmaydı, biz bundan nametlik kısak olmaydı dep keyin endi o Celalettin şu Anadolu'ga kelgen o vaqtda Anadolu Selçuklu devleti vardı aşağı geçip bağan hem de. Yani demekçi oğlum hem de bu Mongollar keyin meyli Yuan Hanedallığı da olsun meyli hazır Çağataylar keyin Moğolistan degan devlet
kuruldu o 1348'de. Asasen o vakit Tuğluk Timur Müslüman bulup asasen tamamen Türkçe bir sözleydiğen bir adam. Türklerin nimisi bilen ama Cengiz'in yasasını Türk devlet başkuruş sistemi bilen jugurganda hem de o vaxtlarda. Keyin bu Tuğluk Timurhan'dan itibaren bizning rayonni başkurulgan Mongollarmı asasen Türkleşip ketken, yani Uygurlaşıp ketkende, hazırkı şu Uygurlarning qanida şu vaqtda musulmon bo'lib yerleşip ketken Mongollarning mı qani aralashib ketken. Bu yerda siz depsiz bu nimede bu G'arbiy Chag'atay xonligida bu Müslümanlık, Türklük güçlük. Çünkü ya İslam'ın mühim merkezleriydi çoğu vaxtlarda. Ama şerh tarafta yanılan biraz Mongol'un ənənəsini davamlaştırdıqlar ba. Ular mesela yaylaqlarda yaşaydıqlar ço. O Mongollar şəhərə bek yakınlaşmay özünün nimisini saqlab qalğan. Mesela bizning vatanda ikki Mongol oblasti var. Birisi Bayınqulun Mongol oblasti, birisi Börtala. Ama bu yerlerde yerleşip ketkenler şu yerdə endi bu Cungarlar vaqtida nurg'un Mongol qabilalari yani kelib aşağılar hozirgi Börtaladagi bizning Bayınqulun degan yerlardagi Mongollarning ichida şu Cungarlar vaqtida kelgan Mongol qabilalarim bor. Şu yerga singishib ketgan. Ama Uyg'urchani yaxshi biladi bular. Ama özünün bizning idarada şu Mongollarning bati. O'zi Buddistlik ishini bular. Ama Uyg'urchani ait ravan yaxshi so'zlaydi bular. Demek oğlum hem de keyin şu Mongollarning bizning vatandagi avlodlari asasen bizning içimizga singishib ketgan. Ama Xitoy tarafdagilari asasen Türkler, tegi Uyg'ur bo'lgan Müslüman yaşaydigan nimeler ahali ko'p qismi shu ming xonadonligi vaqtida qirilib tugab ketgan bular. Rahmet Varsmadım. Ben sorgan sorularga asasen cevap algan buldum. Ben bu şunda anlaytdım. Mongollar qaram kuchga ega, ama ularninki ahli bulup dünya so'rashda Oğulluk rol oynaganlar Uygurlar, yani ordu qilgan şu bütün şu imperiyani qaydovchi boshqarish, madaniy boshqarish jihatlari bo'lsin, bu jihatlarda muhim rol oynagan Uygurlar deb anglaytdim. Bugun sizdan aniq javobni olgan bo'ldim. Ko'p rahmat Varsmadim. Bugun vaqtimiz berib qolibdi. Asli savolim davom qilay degan vaqt munosabatidan Varsmadim bugungi suhbatimiz mushayishi bo'ladi. Davomida keyingi qismida yana jiq savollarim bor bu haqda. Yana bir narsa bu qarindoshlarga eskartadiganim shu Varsmadim bilan bo'lgan suhbatimiz boshlangandan oyog'i hozirgacha 6 qism, bugünkisi 6-cı qism bo'ldi. Böyle Facebook'a qo'yib qo'ysa, Facebook degan narsa do'milab turgandan keyin kunduz o'zgarib turgandan keyin tushib ketirga pastga shuni topolmay ba'zi qarindoshlarim voy men 3-sini ko'rdim yo 4-sini ko'rdim qanday beshidikilar deb so'rg'alar nihoyat ko'pchu. Shunlashqa bu yerda men bir narsani deb qo'ymoqchi, ko'pchilikka qulay bo'lish uchun bizning Varis Malim bilan bo'lgan suhbatimiz davom qiladi. İnşallah men degandek bir o'zimizning tarixiy to'g'risida bir sistemalik bir javob berishga tirishimiz. Bu 10-chi qism bo'lishi mumkin. Hozir 6-cı qismga keldik. Ko'pchilikka qulay bo'lsin uchun, ya'ni ko'pchilikka mendan qayta savol so'ramaslik uchun men YouTube qo'yib qo'ydim bu videolarning hammani jug'lab bir yerga. Bunu qanday topamiz desanglar nihoyat oson. YouTube'dagi bosh betiga kirib, search, ya'ni izlash degan yerga jasorat umid deb yozsangizlar, tanlagandan keyin meniki YouTube tor betim ochildi. Jasorat umid degan ismni cheksangizlar, meniki YouTube'dagi kanalim ochiladi. Buningda endi men mega ostiga tariximizga nazar degan tema bilan shu hozirgacha ishlagan videolarning hammasini qo'yib qo'ydim. Buni aslida
view full playlist, yani hammani ko'ring degan bir narsani cheksangizlar, hozirgacha ishlangan mana 5 video turibdi. Bugünkisi 6-simi inshaalloh mushal paydo bo'ladi. Ama bu yerga kirib hammani ko'ra olasiz. Undan boshqa agar shu varis ma'lum bilan bo'lgan video, yangi videolar va boshqa videolar chiqib qolsa, mana bir xabar kelsa, izlab yurmasam desangiz, bu oson. Mana u Jasorat Umid degan ismning ostida subscribe, ya'ni abone bo'ling, a'zo bo'ling degan bir yeri bor. Shuni besib qo'ysangiz, o'zingiz odatda YouTube adresingizga, YouTube'dagi betingizga kirgilik odat bo'lsa, shu subscribe qilsangizlar, abone bo'lib qo'ysangizlar, agar bundan keyin yangi bir video qo'ysam men o'zimning sahifasiga, daralla sizga nima keldi ekan? Uchur keldi ekanda, ya'ni o kanalga yangi video yüklendi deydi. Şunlarni izlab yurmaydi ekansiz, eshitib ko'ra oladi ekansiz. Sizga mo qulay bo'ldi ekan, menga mo qulay bo'ldi ekan. Ya'ni men shu varis ma'lum bilan program ishlagan oyog'i jiq telefon uchur keldi. 3-sini topma, 2-sini topma, 5-dikilar nerede deb. Mana bu yerga kirsangizlar, osonda topa olasiz. Hem bundan keyin buniki o suhbatimizdagi davomini aşağıdan xalqqa vaqtda izlab topib ko'ra olasiz. Varis ma'lum, bugun yana bir soat tortib vaqtingizni oldik. Ko'p rahmat, jafo chekdingiz. Men bo'lib shu Mo'g'ullarniki imperiyasidagi Uyg'urlarning roli to'g'risida uzundan buyon bir o'zim elishga tegishli bir javob izlab yurgan, bugun aniq bir javob berishdim. Tabiiyki bu to'liq javob bo'lmaydi. Agar inchki tafsilotga kirsak 5 saat 6 saat so'zlasangiz bo'ldi. Onunga vaqtimiz yetmaydi. Hozir qanday bir qisqa ixcham tushuntirib berganingizmi o'zga bizga yetarli bo'ladi. Bo'ladi varis ma'lum, ko'p rahmat bugun. Yana bir qatim programmada ko'rishguncha omon bo'ling. Xayr, Allohga omonat. Xo'sh, rahmat. Yani shuni ko'rish jarayonida savollari bo'lsa, masalan, so'rsa, yani javob berma, qanoatlarini. Bu savollarni ko'pincha men chiqargan ham qo'shimcha shu programma ko'rish jarayonida menga xat yozganlar bo'lsin yoki inkas shaklida videoning ostiga savol qo'yganlar bo'lsin. Shularning orasidan bir qism savollarni qo'shgan bo'ldim. Oldimizdagi programmada so'rayman. Agar bu programmani ko'rayotgan qarindoshlarimiz shu o'zimizning tarixiga qiziqadiganlar ichida mundaq narsani bilgin bordi desangiz, shu videoning ostida yorum yozilgan yeri bor-ku, inkas yozilgan. Shu yerga yozib qo'ying va yoki menga ayrim uchur qilsangiz bo'ladi. Varis ma'lumdan meni so'rab bersangiz bo'pti degan savolingizni avvatsangiz, men muvofiq ko'rganlarimni varis ma'lumdan vaqt-vaqtida so'rab menishga tirishaman. Shu orqali inshaalloh varis ma'lum biladigan bilimlarning 10dan birini egallab olsakmi, biz uchun bir cho'ng boyliq. Bu o'zimizni tanishimiz, oldimizga qarashimiz, kelajagimizga qanday beqishimiz, yana bizning da'vo ishlarimizga qanday qarashimiz va qanday muomalada bo'lishimiz jihatlarida nihoyatda ko'p foydasi bo'ladi. Yana bir qatim ko'p rahmat varis ma'lum. Yana bir qatim Cesaret bir yaxshi bir niyasi dedim, mesela tarix qiziqish masalasi-chi. Ben nurg'un mesela şu dünya tarixini biz tadqiq qilgan vaqtimizda dunyodagi davlatlarning, millatlarning tarixini bek tadqiq qilgan vaqtida shu halok bo'lgan millatlarninki nimasida shunda bir narsa bor ekan. Halok bo'lishning girdoviga kelib qolgan millat tarixi qiziqmaydigan bo'lib qoldi ekan, qarang. Bu xatarlik bir narsa. Yani ular uchun tarix bir ahamiyatga ega emas. Ular tarix bilan beg'i qo'pab ketadi ekanda, xuddi bir daraxtninki yıldızdan ayrılganiga o'xshash ish. Amaliyotda biz tarixni nima uchun nima qilamiz desangiz, burun anda bo'lib ekan, manda bo'lib ekan deb u bir insonning bir tajriba maydonichi tarix. Aşınında şu günümüzde ve gelecekte to'g'ri bir şekilde tarixni hozirgi vaziyat bilan ve kelgusidagi planlarimizda xizmat qildiramiz deb nima qilamiz. Onun için bu tarihi qiziqmaslikdagi qiziqmay bo'lib qolgan millatlar keyin anandan keyin asta yo'qolib ketganki.
Bu bizning uzun yillik tadqiqotda tep chiqqan narsalarimizdan birisi bu. Ya'ni tarixi qiziqmaydigan bo'lib qoldi ekan bu millat. Qiziqmaydi ekan, yana asta-asta cho'kib ketadi ekan, xuddi yildiz kesilib ketgan, daraxt qurib ketgandek yo'qolib ketadi ekanda. Masalan, hozir sizning shu 5 qatimliq programmani izlashnimizni qarab baqsam, taqa bizning xalqimizda 2000 ga chiqmabdi bu. Demakki, shunday bir xatarlik bosib turadi. Yana birisi xalqning tarixiga qiziqmas bo'lib qolishdagi sabablardan birisi umidsizlik petib qolish. Yana birisi tabiiyki zulm qilayotgan millatning o tarixini o'zgartib burmilib o'tishi. Haqiqatni ishonmas qilib o'tishida burmilib o'tganligi. Yana birisi ash tarixni qalaymaqan so'zlar xalqning tarixga bo'lgan e'tiborini ojizlashtirib o'tish. Hozir jamiyatda shu Uyg'ur tarixini qalaymaqan nima qildigan nurg'un odam bor ekanda, bu shu millatning tarixini qiziqmasligida mushlarning dushmanlar qadar ziyni bor. Buni yo biladi yo bilmaydi. Bunga diqqat qilish kerak. Yani tarix kelgusi uchun xizmat qilmasa, buni burunqidan maqtanib o'tirishning bir ahamiyati bo'lmaydi. Endi hozir diqqat qilsak, shu Xitoylarningki asosiy maqsadlarining birisi bizning tilimizni yo'q qilish, birisi dinimizni yo'q qilish, yana birisi tariximizni yo'q qilish. Diqqat qilsanglar, vatanda deb shu tarixdan qolgan bizningki asarlarimizni, imoratlarimizni cheqiyotdi. Hatto bizning şehitliklerimizni, görlüklerimizni cheqiyotdi. Neymişqa? Yani tarixni unutgan millat ümitsiz qoladi, o'zining kimligini bilolmay qoladi. Shuning bilan mening ko'radigan kunim mushka deb hozirgi taqdirni qabul qiladi. Xitoyniki maqsadi mushu. Bizning ajoyib hashamatli jamoalarimiz, tarixdan qolgan shu imoratlarimiz, hatto Sultan Sodiq Buğraxonning qabrisiga yaqinda bir qancha turk qarindishimiz beribdi Germaniyadan. U xarob bo'lishib, yo'qolib ketish oladi ekanda hozir. Xitoy bizning tuprog'imizda shu tariximizni, tarix izlarimizni yo'qib etsa, o'zining safsatasining rostligini isbotlaydi. Ya'ni bu tuproq biz tarixdan buyon bizningki deydigan safsatasini ishga oshirishda asos solgan bo'ladi. U yerga bizning tarixdan qolgan izlarimizni yo'qitib o'tib, o'zining changchilik yashiliqqa bir nimalarni soladi. Yoki bizlarni ko'mib qo'yib tarixda bizning birimiz chiqdi mana deblar. Asli demadikmi bu Xitoyning ziminiti deydigan shu safsatasini isbotlashga tirishadi. Shunga qarindoshlarim, tariximizni bilish muhim. Bu oldi bilan qarang, jasorat biz ishlay o'qiydigan vaqtda Qiziltog' deb bir tog' bordi bilasiz. Biz aş tağlarda hep ahırları berip oynap ko'ngil ichib keldigan bunda do'stlarimiz bilan sohbat qildigan yati bu 85, 86, 87, 88'lergacha. Keyin u yerda hech qanday butxona bir narsalar yo'qdi. Mana bu mana men deb qo'yay. Balki ko'nirumchiliklarni biladi uni. Anandan keyin u yerga bir ravoq soldi Xitoylar. Keyin ananki aş butxonlarni selib etdi. Bu tamamıyla bu keyin qilingan narsalar bu. Hani bular hozir bizning shu nimalarning tabiiy ayında yerlarga butxonlarni selib, u yerga ravoqlarni qilib, shu hamma yani shunday o'zgartib bo'ldi-ku hozir ko'p qism yani. Shu vaqtlarda Yusuf Paysa degan bir odam shahar boshlig'i edi. Shuning bilan xalq orasida Yusuf Paysaga Yusuf Ravoq degan laqab qo'yilib qolgan. Anglab baqqanmi? Çünkü şunun aldın alanmadı. Bu mesela Yusuf Paysa hali bir vatandaşların oylaydigan sellalik pişiq kisidigan adam deb bilimizcha, ama Xitoy yaşadı tağının çoqsiga Ravoqni tag'an. Buru yo'qdi u Ravoq. Mushlarni selib hozir nurg'un yerlar ansam Bugurga Jangchanning yani nima Bankoning nimalarini selib azaldan beri bizning deb yalg'a yavdaq narsalarni qildi. U tarixiy haqiqatni değiştiremeydi o vakti gelgende onun işi bizdemlik iş o. Bu yalgan tarih bu. Hani onun için yani birisi bu şunda halkılık vaklarda bizden halkımız yani desek yani şu koyunu kasap söylesinde muş işine bir
bilgen adamdan anlaşı gerek. Ya ki olmasa biz bulanı terbiyeyle, yetiştireyle, hem de sen muşunu anlatsan buludu degenden keyin, xuddi biz miyade 4 yıl tarih okutup, 2 yıl, 3 yıl magisterlik okutup, doktorluğunu okutkandan keyin 17-18 yıldan keyin hem de sen tarih müellim bolsan buludu dep diplom berimiz go, unvan berimiz go. Bu kandan mesuliyetsiz halık bu. Tüzük bir nimini kılmay, u yerden bu yerden körüp boğan videolar bilen, kitaplar bilen kalayım kılıp etkendiken bu halkımızın ama tarih kızkışı suslap gitti. Yani düşmeyen anda kılıp yok kılıvassa ama içimizdeki ya bilip ya bilmey bu şunda kalayım kılıp etkende bulana baş düşmendek kadar zihni buldu bununla. Şuna halkımız bununla biraz dikkat kılış gerek dep karayım. Varsmalım, gerçi sizin vaxtınızınca qalsaq mı şu tariximizni aynen asli qiyafeti bilen xalqimizga sunuşqa tirişibatimiz. İnşallah qilgan işlerimizning savobi boludu. Bunu da aldı bilen sizning Allah ajrınızını bersin deymiz. Mening biladiganim siz birden bir tarix fanlar professori, doktor. Tabii ki sizin öğrenimiz bunu. Hem de o ılık egizbez 2-3 kitaptan çalıp çıkıp koyupla ılık tarihten egizbez sözlep sürgenler asta cemiydi bence. Çünkü numus kılış gerek. Bu yerde bu işten ehli bir profesörümüz sözlep atkan dikin muşunu asas kılışımız gerek. Hem halkımız mı kalısı oygak nimeni tallaşını abdan biliyordu dep oylayım. Bunu da varsmalım. Bugün muşunçu vaxtınızda alaylı, sizin çarçıdınız. Hem bizim o cesaret emmiyege yetişip bulanmayız. Ama yani hem nesini biz deyimiz depmo turvanmayız. Hem demekçi oğunum, eğer tarihten sözleydiğen bolsa mutlaka bizde yardım talep kılsın. Biz elbette bizden şagirdlerimiz köplep yetişsin. Ama tarihçilik kısı buludu dep xuddi mektepte tarih bölümünü okugandan keyin diplom bergendek şunun bir layakat ilgisi bolgandan keyin hemiz anlaşı buludu akinişkin agandan keyin. Hazır gap kalaymagan kılıp ötüp bagını ma tertipsizlik, intizamsızlık. Onun için aşınınga dikkat kısı buldu. Bunu mu adı mening deydigan yana şu halkımız nereden to'g'ri javobni topalayman deganga o'zi qaror bersin. Shuningdek tarix o'rganuvchilar nereden manba izlashni obdan biladi. O chaqda xato uchup berayotganlarmi o'zini bilib oladi deb o'ylayman. Bo'ludi varismandim. Allohga omonat buguncha yana bir qatim ko'rishguncha omon bo'lamiz. Xayr. Xayr, Allohga omonat. Bo'ldi, rahmat. Aman bo'lsin.